To'rtinchi bo'lim. Ishdan qanday qilib qoniqish, lazzat topish mumkin? Siz boshliq yoki xizmatchimi, zavod direktori yoxud fabrika ishchisimi, shifokor yoki hamshirami, advokat yoki kotibami, o'qituvchi yoxud talabami, uy xizmatchisi yoki uy bekasimi, kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, buning ahamiyati yo'q. O'z hayotingizni shunday qurishingiz kerakki, toki hozir mashg'ul bo'lib turgan ishdan huzur halovat his eting. Agar xohlasangiz, bunga erishishingiz mumkin. Qanoatlanish, huzurlanish o'zida muayyan ruhiy sharoitni qamrab oladi. Ruhiy qurilmangizga aynan siz hal etuvchi ta'sir ko'rsatasiz va uning ustidan to'liq nazorat o'rnatasiz. Va o'z ishingizdan lazzatlanishga jazm qilasiz va bunga erishish uchun qobiliyatni namoyon etasiz. Agar siz ishingizdan lazzat tuyayotgan bo'lsangiz, nimaiki ish qilmang, bari o'z-o'zidan ro'y berayotgan bo'lsa, ishga nisbatan sizda tabiiy moyillik va mehr-muhabbat paydo bo'lsa-yu, o'zingiz uchun tabiiy ish bilan shug'ullansangiz, ruhiy va hissiy qarama-qarshi holatni boshdan kechirishingiz mumkin. Shu bilan birga, bunday holatni neytral holatga keltirish va oxir-oqibatda agar dunyoni tajriba asosida ijobiy idrok etishdan foydalanib, tajribani egallashda sizda omil bo'lsa, bunga erishmoq mumkindir. Jerri Assam dunyoni tajriba asosida ijobiy idrok etishga ega. U o'z ishini nihoyatda yaxshi ko'radi. Mehnatdan lazzat topadi. Jerri Assamning o'zi kim? U nima ish bilan mashg'ul? Jerri Gavaylik qabilalar sarkardalaridan biri. U judayam yaxshi ko'radigani esa Gavaydagi katta tashkilot idorasining tijorat direktorligidir. Jerri o'z ishini shuning uchun yaxshi ko'radiki, u bu ishni judayam yaxshi biladi va bu sohada juda katta ma'lumotga ega. Shu tariqa Jerri nima ish qilmasin, u tabiiylik kasb etadi. Go'yo o'zi hal etilayotgandek tuyuladi. Shu bilan birga shunday kunlar bo'ladiki, ishlar hamma vaqt ham risoladagidek ketavermaydi. Savdo bilan bog'liq yumushlarda agar bunday kunlar tahlil qilinmasa, o'rganilmasa, rejalashtirilmasa, albatta tashvish keltirib chiqaradi. Qiyinchilikni bartaraf etish uchun esa ijobiy ruhiy qurilmani qo'llash kerak. Buning uchun Jerri ruhlantiruvchi o'z-o'zini kamolga yetkazuvchi kitoblarni o'qiydi. Jerri bunday kitoblardan ko'pini o'qib chiqdi va ulardan 3 ta muhim saboq chiqarib oldi. 1. U ruhiy qurilmasini o'z-o'zini dalillar bilan asoslash, ya'ni motivatsiya formulasi yordamida boshqarishi mumkin. 2. Agar siz o'z oldingizga ongli ravishda maqsad qo'ysangiz, uni bilish uchun shu qadar katta imkoniyatga ega bo'lasizki, u tegishli maqsad qo'ymaganga nisbatan uni amalga oshirishda katta yordam bo'lar edi. Maqsadingiz qanchalik yuksak qo'yilgan, siz dunyoni tajribalar asosida ijobiy idrok etishni qanchalik egallagan bo'lsangiz, muvaffaqiyatingiz shu darajada ulkan bo'ladi. 3. Barcha jabhalarda muvaffaqiyat qozonish uchun tegishli qoidalarni bilish va ularni qay tarzda amalga oshirishni tushunish kerak. Amaliy ravishda fikr yuritish, tahlil qilish va vaqt budjetini rejalashtirish lozim. Jerri ushbu saboqlarni to'la-to'kis o'zlashtirdi va ishga tushdi. U savdo-sotiqqa doir ko'rsatmalarni o'rganib chiqdi, chunki kompaniyada shu ko'rsatmalarga amal qilinardi. Jerri kompaniyadan nimani bilib olgan bo'lsa, shularni amalda tatbiq etishga urindi. U o'z oldiga yuqori darajada maqsad qo'yib, uni amalga oshirish, unga erishish uchun intilaverdi. Har kuni ertalab o'z-o'ziga: "Men sog'lomman, men baxtliman, men o'zimni
ajoyib his etyapman der edi. Jerri haqiqatan ham o'zini sog'lom, baxtli va qoyilmaqom his etdi. Savdosi ham xuddi shunday natijalarga ega edi. Jerri o'z ishini chuqur o'rganganiga ishonch hosil qilganidan so'ng, atrofiga bir guruh savdo agentlarini yig'ib, nimalarni o'rgangan bo'lsa, borini ularga ham qunt bilan o'rgatdi. U odamlarga savdoning zamonaviy va samarali usullaridan foydalanish yo'llarini ko'rsatib berdi. Bu uning kompaniyasi yo'riqnomalarida ham bayon etilgan edi. Jerri o'zining shaxsiy namunasi bilan savdo binoyidek ketayotgani, agar to'g'ri usullar asosida ish olib borilsa va ishga har kuni tajribaga asoslangan ruhiy yondashuv asosida munosabatda bo'linsa, yanada yaxshi natijalarga erishishini angladi. U o'z guruhi a'zolariga savdo bo'yicha yuksak maqsadlar qo'yish va dunyoni tajribaga asoslangan holda idrok etishga tayangan holda erishish yo'llarini o'rgatdi. Jerri guruhi a'zolari har kuni ertalab uchrashib, g'ayrat-shijoat bilan "Men baxtliman, men sog'lomman, men o'zimni yaxshi his qilyapman" deb hayqirishar edi. Shundan so'ng ular xandon otib kulishar, bir-birlarining yelkasiga qoqib qo'yib, muvaffaqiyat tilab, o'sha kuni nimani sotish belgilangan bo'lsa, sotish uchun otlanar edilar. Ularning maqsadi shunchalik yuksak ediki, hatto eng yaxshi tijorat agentlari ham bundan hayratga tushishardi. Hafta oxirida har bir savdo agenti o'zining savdo sotig'i to'g'risida hisobot tuzar. Bu hisobotlar hammada, jumladan prezidentda ham, Jerri ishlayotgan tashkilotning savdo bo'yicha direktorida ham kulgi uyg'otar edi. Jerri va uning rahbarligi ostida ishlaydigan odamlar baxtli hamda o'z ishlaridan mamnun edilarmi? Hada, ularning nima uchun baxtli bo'lganliklari sabablariga nazar tashlang. 1. Bu insonlar o'z ishlarini juda yaxshi o'rgangan. Qonun qoidalar, usul va uslublarni, ularni ishga tatbiq etish yo'llarini shunchalik puxta o'zlashtirgan edilarki, bu tabiiylik kasb etgan edi. 2. Ular o'zlari uchun doimiy maqsad qo'ygan bo'lib, uni amalga oshirishga, unga erishishlariga ishongan edilar. Bu insonlar tartibga asoslangan dunyoni tajriba asosida ijobiy idrok etishga tayangan holda inson nimani o'ylab, unga ishonsa erishish mumkin deb bilishardi. 3. Ular doimiy ravishda o'z-o'zini dalillar bilan asoslash, ya'ni motivatsiya asosidagi formuladan foydalanib, ijobiy ruhiy tartibni qo'llab-quvvatlashardi. 4. Bu insonlar yaxshi bajarilgan ishdan lazzat olar edilar. Men sog'lomman, men baxtliman. Men o'zimni qoyilmaqom sezyapman. O'sha tashkilotda, o'sha qit'ada yosh savdo agentlaridan yana biri Jerri Assamning o'z-o'zini dalillar bilan asoslash formulasidan foydalanish yo'li asosida o'zining ruhiy qurilmasini boshqarishni o'rgandi. U kollejning 18 yoshli talabasi bo'lib, ta'til davrida sug'urta agenti bo'lib ishlar, do'kon va ofislar bo'ylab aylanar edi. Bu yigitchaning 2 haftalik nazariy tayyorgarlik mobaynida bilib olganlari quyidagilardan iborat. 1. Savdo maktabini tugatganidan so'ng dastlabki 2 hafta davomida savdo agentida ishlab chiqilgan o'sha odatlar uning keyingi butun amal martabasida davom etadi. 2. Agar siz savdoning belgilangan darajasini o'z oldingizga maqsad qilib qo'ygan bo'lsangiz, unga erishmaguncha qunt bilan harakat qilavering. 3. Maqsadni yuksak qo'ying. 4. Zarurat tug'ilganida o'z-o'zini dalillar bilan asoslash, ya'ni motivatsiyaning quyidagi formulasidan foydalaning. Men sog'lomman, men baxtliman, men o'zimni juda yaxshi his etyapman. Bu o'zini xohlagan yo'nalishda ijobiy harakat qilish uchun yo'naltiradi. 2 hafta mobaynida savdo yuritish malakasini egallagach, yosh yigit o'z oldiga aniq maqsad qo'ydi. U mukofotga sazovor bo'ladi.
mukofotga ega bo'lish uchun u bir haftada 100 tadan kam bo'lmagan sug'urta polisini sotishi kerak edi. Mukofotga ega bo'lish uchun u bir haftada 100 tadan kam bo'lmagan sug'urta polisini sotishi kerak edi. Juma kuni oqshomga qadar ancha sug'urta polisini sotishga muvaffaq bo'ldi. Ya'ni maqsadga erishish uchun yana 20 ta polis qolgan edi. Yigit o'z maqsadiga erishishiga hech narsa to'sqin bo'la olmasligiga ishonardi. Unga qanday o'rgatishgan bo'lsa, shunga ishondi. Inson aqli nimani fikrlay olsa, u nimagaki ishonsa, dunyoni tajriba asosida ijobiy idrok etib, bariga erishmog'i mumkin. Garchi uning guruhidagi boshqa sug'urta agentlari o'z ishlarini juma kuni kechqurun tugatgan bo'lishsa ham, shanbada bu yigit yana ishga chiqdi. Ammo kunduzi soat 3gacha birorta ham polis sota olmadi. Unga savdo sotiq sotuvchining munosabatiga bog'liq bo'ladi. Mijoznikiga emas deb o'rgatishgan edi. Yosh yigit Jerry Asimning o'z-o'zini dalillar bilan asoslash harakatidagi formulasini esladi va uni zavq-shavq bilan 5 marta takrorladi. Men sog'lomman, men baxtliman, men o'zimni qoyilmaqom sezyapman. Taxminan soat 5larda yigitcha 3ta sug'urta hujjatini sotishga muvaffaq bo'ldi. Mo'ljallangan maqsadiga erishish uchun esa yana 17 ta polis qolgan edi. U esladi. Kimki maqsad sari intilsa va dunyoni tajriba asosida ijobiy idrok etishga tayanib, bu intilishni qo'llab-quvvatlasa, unga albatta erishadi. Yigitcha yana zavq-shavq bilan bir necha bor men sog'lomman, men baxtliman, men o'zimni qoyilmaqom sezyapman deb takrorladi. Soat 11da tunda u garchi charchagan, xorg'in holda bo'lsa-da, ammo baxtiyor edi. Shu kuni u 20 ta hujjat sota olgandi. Bu yigit o'z oldiga qo'yilgan maqsadga erishdi. U mukofotni oladigan bo'ldi va mo'ljallangan maqsad yo'lida ter to'ksa, omadsizlik muvaffaqiyatga aylanib ketishi mumkinligiga qat'iy ishonch hosil qildi. Tafovutning asosiy ildizi ruhiy qurilmada. Shunday qilib, aynan ruhiy qurilma, ya'ni Jerry Asam va u boshliq sug'urta agentligining motivatsiya bilan ta'minlangani, uning ishda lazzat va qanoat topishiga yordam berdi. Aynan ana shu nazorat qilinadigan tajribaga asoslangan ruhiy qurilma talabani mukofot va o'zi intilgan huzur halovat bilan ta'minladi. Endi atrofingizga nazar tashlang. O'z ishidan lazzat topadigan va bu lazzatni his etadigan kishilarga e'tibor bering. Ular o'rtasidagi farq qay darajada? Baxtiyor, qanoatlangan kishilar o'z ishlarini ruhiy qurilmalari bilan boshqaradilar. Ular vaziyatga ijobiy qaraydilar, yaxshi narsalarni izlaydilar. Agar bordi-yu, biror ish uncha silliq ketavermasa, dastlab o'zlariga qarab o'yga toladilar. Aynan o'zlarida nimani o'zgartirib bo'ladi. So'ngra o'z ishlari to'g'risida imkon qadar ko'proq bilishga harakat qilib, shu sohaning mutaxassisi bo'lishga intiladilar. Shunday qiladilarki, ish faqat o'zlariga emas, boshqalarga ham, yollanganlarga ham lazzat bag'ishlasin. Baxtsiz kishilar esa qanday bo'lmasin, salbiy tarzda dunyoni idrok etishga intilishadi. Barchaning nazarida go'yo ular baxtsiz ko'rinishni xohlayotgandek. To'g'ri, bu odamlar ham ishlashadi, ammo bular bo'lmasga hamma narsadan shikoyat qilaverishadi. Ish vaqti juda sekin o'tadi. Tushlikka haddan ziyod kam vaqt ajratilgan yoki boshliq nihoyatda janjalkash, kompaniya davomli ta'til taqdim etmaydi yoki mukofotga haddan ziyod kam mablag' ajratiladi. Ayrim vaqtlarda esa mutlaqo mantiqsiz e'tirozlar bildiradilar. Suzi har kuni ishxonaga bir xil kiyimda keladi. Hisobchi Jon aniq-tiniq tushunarli qilib yozmaydi va hokazo. Bularning bari mazkur insonlarning baxtsiz ekanligini asoslash uchun yetarlidir. Va xuddi shunday odamlar uchun baxtsiz bo'lish haqiqatdan ham qulay. Ular qat'iy va uzil-kesil ravishda ishda ham, hayotda ham baxtsizdir.
Ular salbiy holatda dunyoni idrok etishni hech qanday sheriksiz egallaydilar va bularning bari odamlar nima bilan mashg'ul bo'lishlariga bog'liq bo'lmay, haqqoniyligicha qolaveradi. Agar siz baxtli va mamnun bo'lishni istasangiz, o'z ruhiy qurilmangizni nazorat qilishingiz va tumoringizni salbiy holda dunyoni idrok etishdan ijobiy idrok etish sari burib qo'yishingiz kerak. Agar siz o'zingizni ishingizga quvonch va zavq-shavq bilan bag'ishlay olsangiz, mislsiz ishlarni amalga oshirishga qodir bo'lib ko'rinasiz. O'z ishingizdan qanoat hosil qilsangiz, ishdan hosil bo'lgan mamnunlik, kulgi, shu bilan birga samaradorlik va ishlab chiqarish bilan o'lchanadi. Maqsadning aniqligi uni zavq-shavq egasi qilib qo'ydi. Biz guruhimizdan biri bilan qanday qilib ishga zavq-shavq bag'ishlash mumkinligi to'g'risida suhbatlashdik va yosh xonim auditoriyaning oxirida qo'l ko'tardi. Men bu yerga erim bilan kelganman, dedi u. Sizning aytayotganlaringiz balki erkaklarga to'g'ri kelar, ammo uy bekalariga aslo mos emas. Siz erkaklarda har kuni yangi ishlar va muammo paydo bo'ladi. Uy ishlarida esa hammasi tamomila boshqacha kechadi. Ro'zg'or bilan bog'liq muammo shundaki, bu ko'ngilga zig'ir moyday uradigan bir xillikdan iboratdir. Ayolning so'zlari haqiqiy da'vat kabi ko'rinadi. Juda ko'p odamlar borki, ular uchun ish favqulodda qotib qolganday go'yo. Agar bu yosh xonimga yordam berishning qandaydir yo'lini bilsangiz, ehtimol boshqalarga ham, ya'ni o'z ishini qotib qolgan deb biluvchi kishilarga yordam berishga asqotib qolar. Biz ayoldan uyda unga nimalar qotib qolganday ko'rinishini so'radik. Ma'lum bo'ldiki, u to'shakni yig'ishtirib bo'lgach yana g'ijimlanganday bo'lar. Idish-tovoqni yuvgandan keyin yana ivirsib ketganday tuyulardi. Polni yuvib chiqqandan keyin u yana pol yuvish, uning yana pol yuvishiga to'g'ri kelardi. Nimayam derdik, haqiqatan ham odamni asabiylashtirib, g'azabini qo'zg'ab, umidsizlantirib yuboradigan tuyuladi, deb rozi bo'ldi instruktor. Uydagi ishni bajarishni yoqtiradigan ayollar ham bormi? Ha, o'ylashimcha bor, deb javob berdi yosh xonim. Xo'sh, o'sha ayollar uyda qanday maroqli narsalarni topishadi? Ularning zavq-shavqini nimalar qo'zg'aydi? Biroz o'ylanib, fikr yuritgan ayol javob berdi. Balki bunga ularning ishga qanday munosabatda bo'lishi sababchidir. Ular ehtimol bu ishni majburiyat deb hisoblashmas va unga bir xildagi qotib qolgan ish deb qaramas. Muammoning butun mohiyati ana shunda. Ishdan lazzat olishning yana bir siri shundaki, u bir xil medaga uradigan chegaradan chekkaga chiqishdan iboratdir. Bir xil qotib qolgan ishdan mamnunlikni his etish, uni zaruriy ishning qandaydir poydevori deb qaragan paytingizda ro'y berdi. Har bir qotib qolgan qoloqlikka oid operatsiya siz tanlab olgan yo'nalish sari tashlangan qadam ba qadam qandaydir bosqichdan iborat. Pog'onalar nazariyasidan foydalaning. Shunday qilib, bu yosh uy bekasi maqsadni topishi lozim edi. Toki uni amalga oshirishga intilsin. Har kunlik qotib qolgan bir xil ishning bajarilishi uni o'sha maqsadni ro'yobga chiqarish sari yetaklasin. Shuning uchun bu ayol orzusi oila a'zolari bilan dunyoni aylanib sayohat qilishdan iborat ekanligini aytdi. Ajoyib, dedi instruktor. Ana shu haqda gaplashamiz. Endi birinchidan o'zingizga muayyan vaqt doirasini belgilab qo'ying. Siz bu sayohatga qachon chiqishni xohlaysiz? Bolamiz 12 yoshga to'lganida, javob berdi ayol. Hozir u 6 yoshda. Yaxshi, keling o'ylab olaylik. Buning uchun ishlashga to'g'ri keladi. Birinchidan sizlarga yetarli pul zarur. Eringiz 1 yillik ta'til olishiga to'g'ri keladi. Siz yo'nalishni barvaqt rivojlantirishingiz lozim. Boradigan mamlakatingiz to'g'risida ko'proq bilishni istaysiz. Nima deb o'ylaysiz? O'rinlarni to'g'rilash, likopcha, pollarni yuvish, tozalashda pog'ona-pog'ona usullar asosida yondashishni topish mumkin emasmi? Bu sizni maqsad sari olib boradi. Bir necha oylardan so'ng yuqorida tilga olingan xonim huzurimizga keldi.
Oldimizga kirganda yoq bu ayolning allaqachon maqsadiga erishgani aniq namoyon bo'ldi. Hayron qolmasdan iloji yo'q, dedi ayol. Pog'onalar to'g'risidagi g'oya qanchalar yaxshi ishlaydi-ya. Uyda birorta ish yo'qki, unga mos kelmasa. Men uyni yig'ishtirish paytida fikr mulohaza yuritish va rejalashtirish uchun vaqtdan foydalanaman. Manzilma-manzil yurish fikr doirasini kengaytiradi. Men boshqa mamlakatlardan keltirilgan mahsulotlarni sotib olaman. Bu mahsulotlar biz dunyo bo'ylab sayohat qilganimizda iste'mol qiladigan mahsulotlardir. Ovqat tanovul qilganimizda undan o'rganish uchun foydalanaman. Agar aytaylik, tushlikda xitoycha makaron pishirgan bo'lsak, uni dasturxonga tortishdan oldin men Xitoy haqida, xitoyliklar to'g'risida nimaiki topgan bo'lsam, o'qib chiqaman. So'ng bu haqda butun oila a'zolarimga gapirib beraman. Endi mening uydagi ishlarimdan birortasi ham men uchun zerikarli va ko'rimsiz emas. Va bilamanki, bunga pog'onalar haqidagi g'oya asos bo'ldi va undan juda ham minnatdorman. Shunday ekan, ishingiz qanchalik bir xil va tinkani quritadigan darajada bo'lmasin, uning adog'ida o'zingiz intilgan maqsad ko'rinsa, bu ish sizga rohat, farog'at bag'ishlaydi. Aynan ana shunday vaziyat bilan juda ko'p kishilar o'z hayotlarining turli davrlarida to'qnash kelib qoladilar. Aytaylik, agar yosh yigit shifokor bo'lishni xohlasa, uning hali maktabda yoq juda ko'p ter to'kishiga to'g'ri keladi. U mashg'ul bo'ladigan yumush ko'plab omillar bilan belgilanadi. Masalan, davomiyligi, joylashgan o'rni, haq to'lash tarifi va boshqa narsalar. Moyillik bu yerda juda kam ahamiyat kasb etadi. Shunday qilib, aqlli, vijdonli kishi bora-bora suv sotish uchun tik turgan kishi, avtomobillarni yuvuvchi yoki likopchalarni artuvchi bo'lib qolishi mumkin. Tabiiyki, bunday ish hech qanday rag'batlantiruvchi omillarni bera olmaydi. Bularning bari qo'l uchida zo'rg'a kun ko'rish xolos. Baribir u nima xohlaganligini bilsa, keyinchalik va ishining bir xillik darajasi oxirgi natijaning nimaga arzigani bilan bartaraf etiladi. Shu bilan birga ba'zan haq to'lashga to'g'ri keladigan o'sha baho hamma bajaradigan o'sha maqsad bilan taqqoslanganda haddan ziyodligi bilan ajralib turadi. Agar bordi-yu sizga xuddi shunday ish to'g'ri kelib qolsa, yaxshisi uni almashtiring. Agar siz o'zingizni ishda baxtsiz deb hisoblasangiz, bu qoniqmaslik zahar zaqqumi hayotingizning hamma sohasiga yoyilib ketadi. Agar shu bilan birga ish bahoga arzisa, ammo siz avvalgidek undan norozi bo'lsangiz, o'zingizda ruhlantiruvchi qoniqmaslik sharoitga qarab ijobiy va salbiy, yaxshi va yomon bo'lishi mumkin. Yodingizda bo'lsin, tajribaga asoslangan ijodiy ruhiy qurilma har qanday sharoitda eng to'g'ri ruhiy qurilma hisoblanadi. O'zingizda ruhlantiruvchi qoniqmaslik hissini ishlab chiqing. Franklin sug'urta kompaniyasining sobiq prezidenti Charles Baker qachonlardir shunday degan edi. Men qat'iy suratda sizning qoniqmaslik darajasida bo'lishingizni tavsiya etaman. Bu norozilik yoki achiqlanish bilan bog'liq qoniqmaslik hissi emas, balki butun dunyo tarixida haqiqiy yuksalish va islohotlarga olib borish hissidir. Umid qilamanki, siz hech qachon qanoatlanib qolmaysiz, balki doimiy ravishda faqat o'z-o'zingizni yaxshilash va kamolga yetkazishni talab etish bilan birga atrofingizdagi butun dunyoni ham his etasiz. Ruhlantiruvchi qoniqmaslik tuyg'usi odamlarda shunday rag'bat uyg'otish hissiga egaki, bunda gunohdan avliyolikka, omadsizlikdan muvaffaqiyatga, kambag'allikdan boylikka, mag'lubiyatdan esa g'alaba sari ko'tarilib borish mumkin. Siz xatoga yo'l qo'yganingizda nima qilasiz? Ishlar yaxshi ketmay qolganida-chi? Atrofdagilar bilan anglashilmovchilik yuzaga kelganda-chi? Qachon barchasi sizga qora pardaga burkanib ko'rinadi? Qachon qayoqqa borishni bilmay qolasiz? Shunday sharoitlarda qanday ish tutasiz?
hech narsa qilmay falokat ustingizdan hukm yuritishiga imkon berasizmi? Balki ruhlantiruvchi qoniqmaslik hissini ishlab chiqarsiz. Kamchiliklarni fazilatlarga aylantirarsiz ehtimol. Nima xohlayotganingizni o'zingiz belgilab chiqing. Siz ishonch, aniq tafakkur va tartibga asoslangan xatti-harakatdan foydalanasizmi? Kerakli natijalar qo'lga kiritilishi mumkinligini va albatta qo'lga kiritilishini bilarsiz ehtimol. Napoleon Hillning ta'kidlashicha, har qanday salbiy lahzalarda shunchalik jiddiy fazilatlarning urug'i tashlangan bo'ladi. O'tmishda nihoyatda ulkan muammo, baxtsizlik va omadsizlik bo'lib ko'ringan narsa keyinchalik sizni muvaffaqiyat sari ruhlantirgan bo'lib chiqmaydimi? Siz boshqacha bo'lishi mumkinligini tasavvur ham qila olmaysiz. Ruhlantiruvchi qoniqmaslik tuyg'usi sizni rag'batlantiruvchi omil bilan ta'minlashi mumkin. Albert Einstein qoniqmagan edi, chunki Newtonning qonunlari uning barcha savollariga shu qadar to'g'ri javob bera olmasdi. Shuning uchun u nisbiylik nazariyasini yaratish ustida tinim bilmay ishladi. Bu qonun asosida atomning bo'linishi, energiyaning materiyaga va aksincha materiyaning energiyaga aylanish sirlarini bilish mumkin bo'lib qoldi. Umuman, bizni hayratga soladigan talay holatlar ro'y berdiki, agar Einsteinda ruhlantiruvchi qoniqmaslik tuyg'usi bo'lmaganida, bularni biz balki amalga oshirmagan bo'lar edik. Albatta, hammamiz ham Einstein emasmiz va bizda ro'y beradigan ruhlantiruvchi qoniqmaslik hissi eng oxirida dunyomizni o'zgartirib yuborishi mumkin. Biz o'zimizga kerakli tomonga qarab harakat qilishimiz kerak. Ko'ring, Clarence Lancerning ishi uni qanoatlantirishdan to'xtaganida nimalar ro'y berdi? Ish qurbonlar berishga arzirmidi? Clarence ko'p yillar mobaynida Ohio shtatidagi kantonda tramvay nazoratchisi bo'lib xizmat qildi. Bir kuni u uyqudan uyg'onib, bu ish unga mutlaqo yoqmasligiga amin bo'ldi. Haddan ziyod bir xil medaga tegadigan ishda. U bularning baridan nihoyatda charchadi. Clarence qancha o'ylamasin, u shunchalik qanoat baxsh etmaydigan ko'rinaverdi. Ma'lum bo'ldiki, u bu haqda o'ylamasdan tura olmas ekan. Uning qoniqmaslik tuyg'usi o'sib bordi, qandaydir vasvasaga aylandi. Bordi-yu sizda ham xuddi Clarence kabi qandaydir kompaniyada shuncha yil ishlasangiz, albatta ishdan bo'shab va o'zingizni baxtsiz deb hisoblar edingiz. Eng istisno holatda g'amxo'rlik ko'rsatishganida ham u sizga bir bo'lak yog' va non bo'larmikan? O'sha kunlarda Clarence tajriba asosida dunyoni ijobiy idrok etish, muvaffaqiyat ilmi kurslariga o'qish mashg'ulotlarini o'tkazar edi. U agar o'zi xohlasa, har qanday ishda baxtli bo'lishi mumkinligini anglab yetdi. Bunda eng asosiysi ijobiy ruhiy qurilmani ishlab chiqishdir. Shuning uchun Clarence vaziyatni muhokama qilib chiqishga qaror qildi va qanday ish tutishi mumkinligini o'yladi. Men bu ishda qanday qilib baxtli bo'lishim mumkin deb o'zidan o'zi so'radi va haqiqatan o'rinli javob topdi. U boshqa kishilarni baxtli qilgan taqdirdagina baxtga chulg'ana olishini sezib, shunday ish tutishga qaror qildi. Axir aksariyat kishilarni baxtli qilish mumkin edi-da. Chunki har kuni tramvayda turfa kishilar bilan uchrashishga to'g'ri kelardi. Clarence o'zaro munosabatlarga tez kirishib ketar. Shuning uchun mening tramvayimga o'tirgan yo'lovchini har kuni quvontirishim, buning uchun o'zimning mijozim chizgilaridan foydalanishim kerak, deb o'ylardi. Clarence'ning rejalari benihoya ajoyib. Yo'lovchilar shunday qarorga kelishdi. Uning xushmuomalaligi, yo'lovchilarga xushchaqchaq holda peshvoz chiqishlari muvaffaqiyatlarga sazovor bo'ldi. Yo'lovchilar ham o'zlarini quvnoq tutishar, Clarence o'zini yanada ko'tarinki his etar edi. Ammo bularning hammasiga boshliq mutlaqo boshqacha munosabatda bo'ldi. U Clarence'ni huzuriga chaqirib, bunday masxarabozlikka chek qo'yishni talab qildi. Clarence ogohlantirishga e'tibor berib o'tirmadi.
unga odamlarga quvonch baxsh etish yoqardi. O'zi ham yo'lovchilarning fikriga ko'ra o'z vazifasini qoyilmaqom bajarayotgan edi. Natijada Clarence'ni ishdan bo'shatishdi. Shunday qilib Clarence'da muammo yuzaga keldi. Juda yaxshi bo'ldi. Bu bizning kursimiz hisoblanmish muvaffaqiyat ilmi nuqtai nazaridan unga muvofiq ravishda juda ajoyib holat hisoblanadi. Clarence, agar Napoleon Hill bilan uchrashsam, ishim o'nglanib ketadi, hammasi yaxshi bo'ladi degan qarorga keldi. Napoleon Hill o'sha paytda Kantonda yashar edi. Keyin Napoleon Hillga qo'ng'iroq qilib, u bilan ertasi kuni tushdan keyin uchrashishga kelishdi. Men O'yla va boy bo'lni o'qib chiqdim, janob Hill. Dunyoni tajriba asosida ijobiy idrok etish muvaffaqiyat ilmi kursini o'rgandim. Ammo baribir qay bir o'rinda to'g'ri yo'ldan toyib ketdim. U Napoleon Hillga bo'lgan voqealar haqida gapirib berdi. Men nima qilishim kerak deb so'radi, hikoyasini tugatgach. Napoleon Hill jilmaydi. Keling, sizning muammoingizni ko'rib chiqaylik, dedi u. Siz oldingi ishingizdan qoniqmas edingiz. Juda to'g'ri qilgansiz. Nimagaki ega bo'lsangiz, uning yaxshi tomonlaridan foydalangansiz. O'zingizni do'stona tutishingiz va ishga yanada faol ishtirok etib, undan lazzat topishga intilishingiz hammasi ajoyib. Muammo shundaki, sizning boshlig'ingizda tasavvur mutlaqo tushib qolgan va u siz bajargan ishlarning qiymatini aslo ilg'amaydi. Shu bilan birga bu ham juda ajoyib. Nega deysizmi? Chunki endi sizning shaxsingiz uchun ulkan maqsadlar yo'li juda keng ochilgan. Va Napoleon Hill Clarence'ga o'zining ajoyib qobiliyatini, uning uchun juda katta foyda ekanligini va do'stona munosabati uchun tramvay nazoratchisidan ko'ra savdo agenti sifatida ishlab ko'rishni maslahat berdi. Natijada Clarence ariza berdi va Nyu-York sug'urta kompaniyasiga agent sifatida ishga qabul qilindi. U qo'ng'iroq qilgan birinchi mijoz o'zi oldin ishlagan tramvay kompaniyasining prezidenti edi. Clarence barcha nazokatli muomalasini ishga soldi va ofisdan 100 ming dollarga yozilgan sug'urta hujjati bilan chiqdi. Hill Clarence'ni oxirgi marta ko'rganida u Nyu-Yorkdagi sug'urta kompaniyasining eng yirik agentlaridan biri bo'lib ishlar edi. Siz o'z joyingizdamisiz? Siz baxtli va o'sha muhitda omadli qiluvchi mijoz, qobiliyatlar hamda sifatlar boshqa tomondan mutlaqo teskari aks sado berishi mumkin. Axir odam o'zi xohlab bajarayotgan ishni yaxshilab eplab ketishga moyil bo'ladi-da. Agar siz o'z ishingiz bilan band bo'lmasangiz, ish joyingizni o'zgartirishni o'ylab ko'rishga to'g'ri keladi. Muhitni shunday o'zgartiringki, toki baxtli bo'la oling. Bu azmi qaror sizning salbiy munosabatingizni tajribaga asoslangan, ya'ni ijobiy tomonga o'zgartirishga yordam beradi. Sizda shunday qilish kerak bo'lgan juda kuchli istak tug'ilib, u qo'llab-quvvatlansa, uni neytrallashtirib, bir me'yorga keltirishingiz va odatlaringizni o'zgartirib, yangilarini o'rganib, ishlab chiqishingiz mumkin. Shu bilan birga siz muvaffaqiyatga erishishda o'zingizning moyillik va odatlaringizni o'zgartirish bilan ruhiy va axloqiy qarama-qarshiliklarga to'qnash kelishga ham tayyor bo'lishingiz kerak. Agar buning uchun tegishli narxni to'lay olsangiz, yengib chiqishingiz mumkin. Siz har bir xatti-harakat uchun tegishli badal to'lashingiz kerak. Bu boshida juda og'ir ko'rinadi. Ammo siz barini to'liq to'laganingizdan so'ng yuzaga keladigan chizgilar ustun bo'la boshlaydi. Eski moyillik va odatlar esa g'oyib bo'ladi. Siz baxtli insonga aylanasiz. Chunki nimani ado etsangiz, hammasi tabiiy bo'lib chiqadi. Muvaffaqiyatning kafolati uchun jismoniy, ruhiy va axloqiy sog'lomlikni shunday ichki kurash davri davomida rashk ichida qo'llab-quvvatlashingiz kerak. Keyingi bo'limdagi sizning o'ta darajadagi fidoyligingizda o'zingizdagi ruhiy qarama-qarshiliklarni qanday qilib ta'siri o'tmaydigan qilish haqida bilib olasiz.
To'rtinchi yo'l ko'rsatkich. Mulohaza uchun ma'lumot. Qoniqish muayyan qurilma hisoblanadi. Sizning ruhiy qurilmangiz yagona. Siz uning ustidan to'liq nazorat o'rnatasiz. Siz uni qamrab olgansiz. Men sog'lomman. Men baxtliman. Men o'zimni juda yaxshi his qilmoqdaman degan formulalarni yodingizda tuting. Agar siz o'z oldingizga maqsad qo'ysangiz, u juda yuksak bo'lsin. Qoidalarni bilib oling va ularni tatbiq etishni o'rganing. O'z oldingizga maqsad qo'yib, unga erishish uchun qunt va sabot bilan harakat qiling. Qotib qolgan me'daga tegadigan bir xillik chegarasidan chiqing. Pog'onama-pog'ona nazariyasidan foydalaning. O'zingizda ruhlantiruvchi qoniqmaslik hissini ishlab chiqing. Agar o'z-o'zingizda bo'lmasangiz, nima qilish kerakligini o'ylab ko'ring. Agar o'z o'rningizda bo'lmasangiz, nima qilish kerakligini o'ylab ko'ring. Mag'lubiyat muvaffaqiyatga olib borish yo'lidagi bir pog'ona yoki to'siq bo'lib, bularning bari ijobiy yoki salbiy munosabatlarda bo'lishga bog'liqdir. Mag'lubiyat muvaffaqiyatga olib borish yo'lidagi bir pog'ona yoki to'siq bo'lib, bularning bari ijobiy yoki salbiy munosabatda bo'lishga bog'liqdir.